Assalomu alaykum dostlar, sizler bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz dostlar, 8000-9000 dollar to'lab, uning ustiga ulkan avtomashina bo'lsa, nima deysizlar? Bitta baho berib beringlar, uning ustiga bozorni egallayotgan avtomashina hisoblanadi. Tasavvur qiling, 1150 km yura oladigan elektromobil haqida siz eshitganmisiz? Yana qolaversa u 7 ta o'rindiqli bo'lsa, 30000 dollar atrofida bo'lsa va 5 yil ofitsial elektronikasiga kafolati bo'lsa-da va katta va chiroyli bo'lsa, O'zbekiston bozorida to'g'ri gibrid avtomobillar juda ham ko'p. Masalan, uchun BYD va boshqa brendlar. Lekin 7 ta o'rindiqlisini siz aniq bunaqa summaga ko'rmagansiz va rasman kafolati mavjud. Nima bitta baho berib qo'yasizlar. Jahir, nima deysiz? Albatta, albatta. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Barchaga xayrli kun. Bugun e'tiboringiz markazida Nissan hamda Dongfeng avtokonsernlari hamkorligida ishlab chiqariladigan Fengong 508 generatorli elektromobil haqida gaplashamiz. Bu oddiy nimaga gibrid avtomobil deyilmaydi, generatorli elektromobil deyiladi. Chunki bu haqqoniy elektromobil platformasidagi avtomobil, unga faqatgina o'sha yo'lda 1100 km yurishingiz uchun tok ishlab chiqaruvchi 1.5 litrlik atmosferni dvigatel o'rnatilgan. U faqat generator suv ishlaydi. Mana hozir bitta sizlarga ko'rsatib beramiz. Tak. Lekin Jahir, bu ulkan ekan bo'lganda ham yo'l tanlamasligi to'g'rog'i shuni 600 ligi bor-ku. Chesta o'zim ham qiziqyapman. Voy. Hamma joyi yopiq. Ha, bu yerda xullas 1.5 litrlik atmosferni generator bor. Aha. Bu 100 kilometrga o'zi kitobida 1.5 litr ko'rsatgan. Bizda shu maksimum 5 litrgacha yesa ham, okey, bunaqa katta mashinaga kerakmi-da? Atmosferni bo'lsa, mana-da, benzinni o'rniga propan bosib yuborsak, uning ustiga tokda ham, propanda ham yuraveradi deganimi? Yamallasa bo'ladi. Qarang, okey. Endi buni bunga menimcha gaz uskunalarini qo'yib o'tirish ham shart emas, chunki mashina o'zi yumshoq. Aha. Rasxodi kam, hajmi katta va smena klass. Klerensi ham katta ekan. Klerensi anchagina baland. I orqasi okey. Lexus LX 650 yuboradi, mana buni qaranglar. Haqiqatda monoqosh avtomashinada. Dizayni. Hozir 360 ham bor bunda. 360 gradus kamera, hamma narsasi bor, elektron boshqaruvga ega o'rindiqlar. Ko'rishingiz mumkin. Stopi ham bor ekan, ha? Hamma narsasi bor. Va mana bu tegini ham ko'rishingiz mumkin, mana batareyalari polniy tegida. Hamda glushitel, videoda katta akkumulyatori. Mana. Shunda akkumulyatoriga qancha garantiya beradi? 19 kWt batareyasi bor, 19.4. Batareyasiga 5 yil elektronikasiga kafolati bor. Kattaligini qaranglar, orqa bagajda. Ancha keng. Vaa, hamma yo'g'i bor. Ano, bitta narsasini olib bo'lmaysizlarmi? Shunday beriladimi? Ha, biz ofitsialni dilerdan olib, bozorchilardan olmaymiz. Siz mashinani ketdi. Yo'q, mashinani disk diametri 19 diametr. Bunga ortiqcha balon qo'yib o'tirishingiz ham shart emas. Nu kattaroq qo'ysangiz, mashina yana ham yumshoq bo'ladi. Vaa. Mana bu monoqoshni qarang, disanglarga o'xshaydi. Lekin bu monoqosh ham yonar ekan, ha? Kechqurun umman bombardimon bo'lib turadi, okey. Mani nomimdan kelsa, inshaalloh, bunga qanaqadir bonuslar qilib berasizlarmi? Yo, xudo xolasa kelursin. Xudo xolasa. Taxminan qancha? 150 dollar, 200 dollarmi? Okey, uni aytmaymiz biz. Ha. Kelursin-da, chotga hal qilib beramiz. Bo'ldi. Xullas, mani nomimdan kelsalaring, chiroyli narxlarda qilib berishadi, inshaalloh. Albatta. Endi mashinaning ichki interyerini ko'ring endi. Dariga tomondan o'tirsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi, akamjonim. Ikkinchilarini qaranglar. 5 kulchi uy do'sti bu avtomashinada. Voy, kengligini qarang. Kattaligini. Buni pechkani yoqsangiz ham boru, DVS ishlamaydi. Aha. Faqat tokda oladi. Shuning uchun ham rasxodi anchagina kam buni. Keyin bu avtomashinani yoqqan tomoni, men ancha-muncha mashinada yo'q funksionaliyatman. Ya'ni to'liqroq aytadigan bo'lsam, bu avtomashinada tog'da ko'p yuraman o'zim. Ya'ni bu avtomashina o'zini o'zi sistemasi, ya'ni gornik sistemasi bor ekan. Ha, hamma narsasi bor. Mana bu yerda. Ya'ni sig'anib ketmaydi. Bloklaydi balonlarni. Xuddi shunaqa. Buni eng zo'r narsasi, okey, ko'pchilik Xitoy mashinalari angliski bo'ladi. Qarang, rasmiy dilerdan siz mashina olsangiz, hamma narsasi rus tilida bo'ladi. Vay. Navigatsiya, konditsioner, radio, Bluetooth music,
nastroyka avtomobili hamma narsasi rus tilida. Ko'ryapsizmi? Hech qanaqa bir inglizcha, xitoycha degan tillari yo'q. Kamerasini ham, qaytishtirasi ham zo'r ekan-a. 360 gradus kamera va panorama tomi qarang. Aha. Qanaqa katta. Yo orqa salonlari ham anchagina keng. Bemalol bilib ko'rib, mana bu yerda bespravodnik zaryadchiklarimiz bor. Yo mana bu yerda mana suvimizni qo'ygan ekanmiz mayli. Lekin, konditsioner ham bor ekan bu yerda. Ha. Ana yog'och teksturali qilingan. Yani sekretni joyi ham bor ekan bu yerda, pachkalarni qo'ygan. Ancha ichkarida joy bor xullas. Mana bu yerda shunda ketdik ichkariga qarab. Gap yo'q lekin. Xullas, nima qilib bekitib qo'ysanglar, xolasanglar telefoningizni yashirib qo'ysanglar ham bo'ladi kenelardan. Oho. Lekin qo'limiz 70% degan joyi koja bilan qoplangan ekan avtomashina. Yumshoq detallar bilan ishlov berilgan, hech qanaqa qattiq arzon plastik yo'q. Advestkasi ham shunga qaraganda yumshoq. Ham o'rindiqlari kachisi ancha yaxshi va eng главный soki bunda boru. O'rindiqlarimiz isiydi ham, soviydi ham, mana buni qarang. Abigrevatchilarimiz bor. Vay. Wow. Ketdi. Mana bu yerda havo tozalaydigani ham bor. Misol uchun siz mashinada uxlab qoladigan bo'lsangiz, mana buni shunday yotqizsangiz, okay, bir xonali uy bo'ladi-da. Ikki spol bo'ladi. Realni. Tog' poga chiqqan edi, shu ikki spol qilasiz-da, maza qilib ikki kishi uxlaydigan sharoit bo'ladi. Va mana bu havoni tozalaydigan bitta yoqib qo'ysangiz, avtomobilning ichki siz uxlayotganingizda ichki havoni tozalab bitta ritmni o'sha beradi, okay? Bunda imkoniyat katta bor. Lekin hozirgi kunda imina yaqinda shuna narsa eshitdimki, Toshkent ob-havosi iqlimi o'zgaryapti ekan. Ya'ni maskinli rejim. Lekin yomon ish beradi buni. Polni havoni tozalab, tashqaridagi qanaqa yomon havo bo'lsa, ichkaridagi havoni tozalab berish xususiyatiga ega va qolaversa uxlaganingizda ham bu ancha komfortli. Lekin zaharlanib qolish oldini oladi. Elektr dvigatel batareyasi bo'lgani uchun просто так tokdan o'zi 220 o'sha nima deydi, klimat kontroldan ishlatiladi tokdan. Ortiqcha ovoz bo'lmaydi shuning hisobiga. Ha. Agar tok kamayadigan bo'lsa, generator ishlatadi o'zi. O'ziga o'zi tok ishlab, yana siz uxlab kechasi bilan maza qilib sovqatmasligingizdan, isib ketmasligingizdan o'sha avtomatik ishlaydi. Avtomatik tarzda ishlaydi. Uxlab qolsangiz mashinaning ichida polni. Mana bu tek sotsiz spalni bo'ladi, okay? Ne realni narsa aytdingiz hozir? Men o'ylagandimki stop gazni chiq, bos, tormozni start stopni yoqib uxlaysan deb o'ylayapman, deymi men misol. Bitta yoqib qo'yasiz, bo'ldi, o'zi kontrol qilib turadi, o'zini batareyasidan quvvat olib. Batareyasi quvvat kelmasa generatorni qo'shadi. Mazza qilib turasiz. Xullas, mana shunaqa gaplar. Xohlasangiz uy sharoitida siz ushbu avtomobilni zaryadga qo'yadigan bo'lsangiz, o'zi 150 km ko'rsatgan, bizda 100 km real yurib beradi. Sochi bir kunda siz shahar ichida 50-60 km yurishingiz mumkin. 220 voltga tokka tiqib qo'yasiz mana buni. Bo'ldi. Shunda hozir bu avtomashinani yozda haydagan bo'lsak, qanadir iqlimga nisbatan yurish ko'payishi ehtimoli kattami? Yo'q. Tokda ko'proq yurish mumkin. Atak bu generatori bor, bunga qizig'i yo'q. Yuraveradi. Aralash siklda yuraveradi. Shunaqa. Lekin borib, buni qanaqa svetlari bor avtomashinani? Hozir oq, stanoy va qora ranglari bor. Bu haqida batafsil informatsiya uchun albatta bizga sekin murojaat qilib turishadi, okay? Ey, borib, buni narx qanaqa? Buni narximi? Aha. Telefon qilsa, okay, eng arzon narxda bera olamiz. Eng arzon narxda haligi deb pochkani sovib olib, bitta, ikkita, uchta sovib olib turib, misol uchun, Jaydari kelishgan joyi bormi? Bir qo'lni berib, okay, kelishsin. Misol, mani obunachilarimda bozor chakalar juda ko'pda. Demoqchiman. Bo'ldi. Kelishsin. Bor. Chiroyli qilib beramiz. Bo'ldi. Hali imkoniyatini qilib berishar ekan, xudo xolasa. Albatta. Xo'p, bunda 5 kulchoy dostupimiz bor, ha? Hamma narsasi bor, servisi bor, yettitaligi bor, narxi arzon. Xolasangiz 1 yildan 5 yilgacha avto kredit bor. Aha. Bemalol kelib, yaqindan tanishib, bir kun ichida avtomobilingizni olib ketsangiz bo'ladi. Bunaqa pulga, bunaqa 7 o'rindiqli va rasman 5 yil kafolati bor generatorli elektromobil 1150 km turadigan mashina yo'q Simenikos va bunaqa narxga. Siz rasmiy dilerdan, ya'ni Bestin Hunchi avtosalonidan bu modelni rasman kafolat bilan xarid qilib olishingiz mumkin. Bizani manzili juda ham ko'pchilik bilishadi. Metro 2-chi bekat yonida va ipodromdan Qo'yli tomonga qarab yurib ketaverish shundoq yo'l yoqasida o'zi ottagina savlatli bizning avtosalonimiz rasmiy dilerlik markazimiz joylashgan. Pastda ekranlar qo'yib qo'yganmiz do'stlar, imkon qadar batafsil ma'lumotni olishlaringiz mumkin call centerda. Xullas, kelib tashrif buyurib, просто так bu mashinani test drive ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Kelib qolinglar, olib qolinglar. Xullas, biz avtosalonimizda
16000 dollardan başlanıp, belkem mana şu 40000, 30000 dollar atıfıgacha bo'lgan modellarning ro'yxati juda ham ko'p. Xulosa ko'rasizlar. Xudo xolasa. Ko'rganda ko'rishuvchi omon bo'linglar do'stlar.